Assalomu alaykum quyosh qibozlari. Mana bugun biz Farg'onadamiz. Azizbek ukamizni shogirdimiz fermasida mana bunaqa quyonlarni nima deyapti bu? Tojikistondan kelgan. Necha oylik bu? 1 yosh 3 oylik. 1 yosh 3 oylik привозной mana. Ana 6 oylik. Bu 6 oylik. Ana bu ham 6 oylik. Mana almazgilazar chempionlarni yig'ib olgan mana. Mana raddomi bor, mana arziydi. Mana kalla korpus. Abadoglar. Mana yonda. Boyka. Qanaqa ko'rinyapti ana bo'yka. Mana plandan turamizdi. Ana metr. Mana quyon. Hozir qiynalgan yana nima? Yerdan ichkarini tabralni baqib turgan. Sara-saralarini terib Askarlarga yig'ib ukamiz. Endi qani? Ana 4 oylik bo'ldi. Mana bir chekkadamiz fermani obzor qilib beraman. 15 kunlik qilganlar kart. Birinchi marta karlik bermay kelishim. Birinchi marta hayotimda. Ko'pkinazi bir joyda turgan ko'rdim. Bismillah mana. Yosh. Inshallah. Mana nima deyapti? Metr chiqqan. Karlik boqadi yo'lda Vesoy fermaga borsa g'alati bo'ladi. Xuddi shu ahvol bor. Minglablar. Kletkalarni ko'ring. Mana minilop, angliyskiy minilop. Mana bolalari. Mana ular nima turingda? Uni nimaga endi? Mana nima deyapti gold. Mana kalifakan. Siyamu. O'shalar quloqlari, tumshuqlari nima ekanda? Xo'p, Va rasmga tushiraman mana shu. mana yana. Nima deyapti bu? Zakrep. Falandirlarga ko'rsataman. Mana shular ham qo'yamda. Mashina ham yashitdi rangda joylar. Kalla nima deyapti kalla? Ha, chempion-ku bu. Oldida. Mana yonida. Mana shinshil. Olindan shuni zakrep. Qandaqadan qiladigan bo'lsa. Mana shu zakrep toza zakrep samas. Tojikistondan kelgan bu. Samizmi bu? Kattami? Bu sredniy. Sredniy. Bak, Mana siyam. Kalla, quloq. Siyam samkami, samesmi? Sames. Erkadek. Nima deyapti? Oq qoralari. o'zi shunaqaroq yuraveradi o'ynab. U yaxshi ko'radi, rasmga tushdi. Ana aka, minti. Do'da xo'jasi. Mana bolalarni boqyapti. Shunchalarni ham ko'rib qo'yasiz. Qani o'linchi? Ana aka, Shahmat deyisharmidi mana Shahmat. Qo'yga qo'yishmi? Samka. Nima deyapti bu samka? Kichkinada qarashlarni. Mana akraslari. Bu direktor. Kalla ham, korpus ham hamma yo'q kelgan. Kalla korpuslar mana. Minilop splitchilarga. Qo'rqadi. Hozir Nozi bo'lar. kichkina joydan maksimal darajada foydalanib, hozir baydagi quyonlarni ko'rsalar, 6 oylik. 6 oylik xudo xolasa samka mana shu. Inshaalloh yetib bo'g'oz xudo xolasa yaqinda tug'adi. mana 6 oylik samka bo'g'oz ekan mana. Kalla ham sames bashara. Bu Azizbekning ochilmagan sandiqlari, ko'rinmagan qirralarni ochyapmiz hozir. Ana katta quyonlar ushlaydi. Bu ferma faqat almazglas, minilop Siz yetilgan и minilop split. 3 ta yo'nalish bo'yicha boqiladigan ferma mana. ana chachmaligi go'p.
Mana. Goldmi deyapti, gold mana. Tepadan ko'rinishi ham. Ushlab turib qo'llardan ko'tarib. Alloh barakasini bersin. O'ta go'zal narsalarni yig'ib tukamiz. Jon sog' bo'lsin. Mana qanaqa quyon mana, hozir organizmi? Bu bola boqyapti. Ha, bu bola boqyapti, maşalloh. Minelospinning. Bolalari ham qani? Mana bolalari. Bola boqyapti. Bizni qo'lga kelishmas ekanmi? Barakasini bersin. Mana almazli bazlar. Ana goldlar. Minelospinning. Minelospinning gold atras mana. Sochmasi. Qiziqishda. Mana bola boqayotgan dumalab yotibdi almazli baz. Satin. Oq satin. Yo'q, elida ko'p. Qani aka? Bolalar yashayapti. Opana. Mana oq satin. Nima deyapti bu? Peshonalarini qaranglar yaltirashini. Satin mana shunaqa yaltiroq bo'ladi peshonalari. Qani? Mana Samka. Mana hozirgi aytgan gold. Mana chempionchalar. Mashalloh. Ko'z tegmasin deb qo'yasizlar mana. Hol bolalikdan bilinadi shu kallalar. Mana kallasi qanaqa. Ko'psizlar. Quloq kaltaligi. Burunlar yo'q. Hop, endi bu tomonda bu qiziqish. Dili hobbi bu. Bu asli qiziqish uchun qiziqishga tashaladi. Seriyoznisi. Germilin ham kalta quloq osh cho'tkesi ekan. Bu zayslar. Belgiyskiy zays. Черный огнёвnilar mana. Qara. Mana nima deyapti? Mana. Bu nima deyapti? 6 oylik samka. Samka, sameslarga dam beraman deyapti-yu. Ba'zi shinshilla. Minalov. Ba'da yana bitta quyonimiz bor ekan. Barakasini bersin mana. Azizbek ukamizni, mana shu ukamizni fermasi. Shunday joyda hozir ajoyib durdonalar terib tashlagan mana. Hammamizga nasib qilsin shunaqa firmalarni qilish, shunaqa xiyollarni boqish. Nimasini boqsalar ham mana shunaqa chiroyli zo'rlarini boqsalar, xudo xolisa hammaning ishi yaxshi bo'ladi. Barakasini bersin, zo'r. Mashalloh deb qo'yasizlar. Joninglar sog' bo'lsin. O'sha yerga keldik, sizlarga ham ilindik.